Diqqat qiling, Soccer News'dan gapiramiz. Roma klubi rahbariyati kelasi mavsum uchun yangi hujumchi qidirayotganidan xabaringiz bor. Jose Mourinho Temi Abrahamga sherik sifatida boshqa forward to'p tepishini istamoqda. Bunga Nicolo Zaniolo'ning jarohatga moyilligi va yozda ketib qolishi mumkinligi sabab qilib ko'rsatilmoqda. Roma sport direktori ro'yxatidan Atalanta vakili Luis Muriel hamda Sassuolo sharafini himoya qilayotgan Xame Traore o'rin olgan. Ayni damda rimliklar Muriel uchun 20 million euro, Traore uchun esa 30 million euro to'lashga roziligi aytilmoqda. Agarda Thiago Pinto bu transferlarni amalga oshirgudek bo'lsa, Eldor Shomurodovning asosiy tarkibga kirishi yanada qiyinlashib ketadi. Bunday vaziyatda Eldorning oldida faqat ikkita yo'l qoladi. Yoki klubini o'zgartirish kerak, yoki ijara asosida boshqa jamoaga ko'chib o'tishi lozim. Faqat zaxirada o'tirish Shomurodovning sport formasiga jiddiy ta'sir qilishi mumkin. Bundan tashqari Eldorga La Liga, Bundesliga hamda A seriyadan takliflar borligi aytilgandi. Demak, voqealar rivojini kuzatishda davom etamiz.